Barchangizga assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bu gal ham sizlarga ajoyib videorolik tayyorlashga harakat qildim. Bu galgi videomiz ko'pchilikka qiziq bo'lgan yeryong'oq yetishtirish haqida. Videomizni oxirigacha tomosha qilsangiz, yeryong'oq yetishtirish bo'yicha o'zingizga kerakli ko'plab ma'lumotlarni olasiz degan umiddaman. Demak, videomizni boshladik. Yeryong'oq dukkakdoshlar oilasiga mansub bir yillik o'simlik, moyli ekan. Ondan ortiq turi bor. Yeryong'oqning ildizi o'q ildiz. Tuproqqa 2 metr chuqurga kirib boradi. Azot to'plovchi tuganaklar hosil qiladi. Ekish uchun tavsiya etilgan navlar: Qibraytor, Lider, Mumtoz, Salomat va Toshkent 112. Yeryong'oq urug'ligini tanlash va ekishga tayyorlash. Qibraytor, Lider, Mumtoz navlarida dukkagida 2 ta donli, Salomat va Toshkent 112 navlarida 2-3 yillik donli bo'lgan, po'stlog'i qoraymagan va mexanik zararlanmagan yeryong'oqlar tanlab olinadi. Urug'lik yeryong'oqlar qo'l mehnati yordamida chaqib, ekishga tayyorlanadi. Qobig'idan ajratib olingan yeryong'oqlar urug' po'stlog'i yorilgan, mayda va to'la shakllanmagan urug'lardan tozalanadi. Tayyor bo'lgan urug'liklar 10-15 kg mato qoplarda ekishga vaqtigacha quruq va salqin xonalarda saqlanadi. Yerni ekishga tayyorlash. Yeryong'oq ekiladigan maydon kuzda fosfor va kaliy o'g'itlari berilib, 25-30 cm chuqurlikda shudgor qilinadi. Bahorda yer tobiga kelganda yumshatiladi, tekislanadi. Tekislangan maydonda mayin tuproq hosil bo'lgach, 70 cm kenglikda jo'yaklar olinadi. Kesakli va notekis yerlarga ekish tavsiya etilmaydi. Aks holda urug'lar bir tekisda bir vaqtda to'la unib chiqmaydi. Tup soni 25-30% ga kamayadi. Ekish muddati: Respublikamizning janubiy hududlarida aprel oyining 1-2, markaziy mintaqada joylashgan hududlarda esa aprelning 3 va may oyining 1-10 kunligida ekish tavsiya etiladi. Ekish me'yori va sxemasi. Urug'larning yirikligiga bog'liq holda Qibraytor va Lider navlari 10 sotixga 10-11 kg, Mumtoz navi 9 kg, Salomat va Toshkent 112 navlari 7,5-8 kg'dan 70 ga 10 cm va 70 ga 15 cm ko'chat qalinligida ekish tavsiya etiladi. Parvarishlash. Yeryong'oq ko'chatlari to'la unib chiqqandan keyin qator oralari yumshatiladi. Begona o'tlardan tozalanadi. O'simliklarning bargi to'q yashil rangga kirgandan keyin birinchi oziqlantiriladi va sug'oriladi. Yeryong'oq fosfor o'g'itlariga talabchan bo'lgani uchun jo'yaklar olishdan oldin 10 sotixga 30 kg amafos, birinchi suv bilan esa 10-15 kg azotli o'g'itlar berish tavsiya etiladi. Yeryong'oqning yaxshi o'sib rivojlanishi uchun ekin qator oralarini yumshatish, o'suv davrining dastlabki bosqichlari tuproq haroratini ko'tarish, havo almashinuvini yaxshilash va begona o'tlarni yo'qotish uchun juda muhimdir. Ikkinchi oziqlantirish esa o'simlik to'la gulga kirgandan keyin o'tkaziladi va 10 sotixga 20-30 kg azotli o'g'it beriladi. Yeryong'oq organik o'g'itlar berish tavsiya etilmaydi. Organik o'g'itlarni o'tmishdosh o'simliklarga berish ijobiy natija beradi. Kasallik va zararkunandalarga qarshi kurashish. Yurtimiz sharoiti dukkaklarning pishib yetish oldidan qorayib ketishi kuzatiladi. Bu kasallikka sug'orish tartibining buzilishi, ya'ni ko'llatib sug'orish va me'yordan ortiqcha suv berish sabab bo'ladi. Hosilni yig'ib olish. Yeryong'oq hosilini imkoni boricha issiq va quruq kunlarda yig'ib olish tavsiya etiladi. Bu muddat sentyabrning oxiri oktyabr oyining boshlariga to'g'ri keladi. Hosil pishib yetilganda o'simlik barglari sarg'ayadi. Urug'lar yetilganda yong'oq qobig'i to'rlanadi. Qobiqning ichki tomoni qorayadi. O'zbekiston iqlim sharoitida hosilni sentyabr oxirlarida va oktyabr oyi boshlarida yig'ilganda ochiq dalada poyasida ajratilmagan holda bir necha kun davomida ushlab turilsa, urug' tarkibidagi namlik tez kamayadi. Hamda bu vaqt ichida ginoforlar qurib yong'oqlardan oson ajraladi. Hosil yig'ib olingan yong'oqlar tarkibidagi namlik 35-60% bo'lib, shabada aylanadigan binolarda 8-10 cm qalinlikda yoyib, quritish va vaqti-vaqti bilan joyda aylantirib, aralashtirib turish tavsiya etiladi. Yeryong'oq poyalari jodida maydalanadi. Iliq suvda ivitiladi va kepakka aralashtirib mollarga beriladi. Poyalardan silos tayyorlash ham mumkin. Bu galgi videomiz shulardan iborat edi. Videomiz yoqqan bo'lsa like tugmasini va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.